Assalomu alaykum obunachilar. Chorva ishqibozlari, qo'zi qo'chqor ishqibozlari, YouTube ishqibozlari. Birodarlar, mana qo'chqorlarimiz keldi. Bugungi hafta kuniga yakshanba, 11 may 2025. Mana qo'zilarimiz ko'rsatib o'tamiz. Mana juda chiroylilari ketdi qo'zilarni. Sifatlariga baho berib, layk bosib o'tib ketinglar. Akalar, kashtan variantlardan ham bor ekan, mana qizg'ich sori deydi-ku. Qora baxmal, kashtan variantlari. Shunaqalardan bor ekan, akalar. Aka, endi buni yosh oyliklari qanaqa? Aka, 6 oy, 7 oy atrofidagi qo'zi qo'chqorlar. Bemalol qurbonlikka tavsiya qilsa ham bo'laveradi. Mana akalar, 6 oylik, 7 oylik ekan qo'zilarimiz. Qo'zilarimiz sifatli. Qo'zilarni o'zi mana shaxt eski betga o'xshab bo'lgan. Ha. Narxi xudo xohlasa sal yengilroq bo'ladi. Inshaalloh kelsanglar, sal yengillatib berishadi, xudo xohlasa. Beramiz, aka. Ha. Xalqimizga yengil qilib beraylik, xudo xohlasa. Inshaalloh sotilib ketadi, xudo xohlasa. Bo'ylari 75 plus minusda. Qani, bo'lmasam bittasini o'lchab ko'raylik. Eng bo'yi balandrog'ini olib, bo'y past bilan. Mana akalar. Qo'y, sal ketyapti. Mana. Past yerda 75. Bitta 75 plus minusda. Va 75dan 75 ekanda, ha, bu ham. Bundan ichi baland. 75 ekan. Akalar, 75 tag'roq ekan. 75 plus minus yolishaveradi. 1-2 tag'abaqa endi bu qolipdan chiqmagan. Endi bir narxini ham aytib o'ting, aka. Narxi 3,5, 36 demaymiz. 33 ham yo'q. Hammasini bir joyga olib soni 32 ta. Soniga ola 3200 dan beraveramiz. Mana akalar. Obunachilarimiz boqimizdan Bor ekan, qilsin. mana. Ketdi, xudo xohlasa inshaalloh. Birodarlar, telefon qilaverasizlar. Yana yengil qilib beraveradilar, xudo xohlasa inshaalloh. Telefon qilishsa ish bitadi. Akalar, shu videolarimizga ham layk bosib, obuna bo'lishni unutmanglar. Maksimal darajada shu qo'zi qo'chqorlarimiz videolarini tarqatib qo'yinglar. Qo'zi olaman degan akalar, birodarlarga tarqatib qo'yinglar. Xudo xohlasa sotilib ketsin shu qo'ylar inshaalloh. Nomerlari, nomeringiz? Nomerimiz 88 334 47 47. Ha, nomerda aytdinglar. Описание ga yozib qo'yamiz ertaga.